Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan yana foydali ma'lumotlarni bo'lishda davom etamiz. Bugungi videorolikimiz orqali har xil turdagi kapshonkalarni qanday bichilishini birgalikda kuzatib o'rganamiz. Bugungi rejalashtirilgan kapshonkalarimiz kuzgi qishki mavsumdagi kiyimlarimiz uchun mo'ljallangan, masalan, kurtkalarga, paltolarga, kuzgi yengil kiyimlarimizga, hatto xalatlarimizga ham qo'llashimiz mumkin. Demak, ishimizni boshlaymiz. Kapshonkalarimizni bichib ko'rsatishdan avval oddiy andaza tayyorlab olamiz. Andazamiz oldi tugmali kiyimlarimiz uchun mo'ljallangan. Kurtkalarga yoki kostyumlarga yoki xalatlarga, hatto paltolarga ham qo'llashingiz mumkin. Men bu andazamizni eng oddiy primo shaklda bichdim. Mana avvaldan oldiga 4 cm tugma uchun tashlab oldim va shu chiziqdan keyin yelka kengligimizni o'lchadim. Oldi o'yindimizning kengligini 9-10 cm kenglikda qilishimiz mumkin. Eng asosiy eslab qolishingiz kerak bo'lgan joy ham mana shu. Oldi ochilishining kengligi 9-10 cm kenglikda. Chuqurligi esa agar oddiy kichkinagina o'yinda qilmoqchi bo'lsangiz 12 cm yoki xohishingizga qarab to belgacha uzunlikda ham ochilish qilib chizib olishingiz mumkin. Mana shu joyda e'tibor bering, mana yelkadan ochilishimizni uzunligini 25 cm uzunlikda qilib o'lchadim. Ya'ni xuddi shunday ochilishdagi variantga ham kapshon bichib ko'rsatib bermoqchiman. Qolgan qismi oddiy primo shaklda bichilgan. Mana andazamizni kesib tayyorlab oldik. Endi andazamiz uchun kapshonka bichishni boshlaymiz. Kapshonkamiz yana ham ko'rinarli bo'lishligi uchun boshqa rangdagi matodan foydalandim. Andazamizni mana shu holatda matoyimizni ochiq tomoniga qo'yamiz. Yuqoridan esa kapshonkamizni uzunligini tashlab olishimiz kerak. Bu uzunlik 28, 30, 33 hatto 35 cm uzunlikda bo'lishi mumkin. Necha cm uzunlikda qilsangiz, kengligini ham xuddi o'shancha qilishingiz kerak. Masalan, balandligi 30 cm bo'lsa, demak, kapshonkamizning kengligi ham 30 cm kenglikda. Mana bu joyda oldi o'yindimiz bo'ylab kapshonkamizning shaklini chiqarib olamiz. Mana bu joyni esa 11 cm kenglikda qilib oldik. Bu oldi o'yindimizning kengligi bilan teng, ya'ni orqa o'yindimizni ham kengligi mana shu kenglikda bo'lish kerak. Aslida 10 cm kenglikda 1 cm chok haqi bilan 11 cm kenglik uzunlikni mana shu joyga chiqarib oldik. Ya'ni kapshonkamiz mana shu joyi orqa o'yindimizga to'g'ri kelish kerak. Mana bu joyda 2 cm yuqoriga ko'tarilib chizib olamiz. Bu 2 cm bizga kapshonkamizni bo'yin qismi taxlanib qolmasligiga yordam beradi. Kapshonkamizni mana bu joyda burchagidan ozgina yarim osh shaklini kesib tashlaymiz. Xohlasangiz mana shu joyni to'g'ri burchak shaklida qoldirishingiz ham mumkin. Mana birinchi variantdagi kapshonkamiz bichilib tayyor bo'ldi. Bemalol kesib chiqishimiz mumkin. Kapshonkamiz tayyor, mana qo'shib tikilganda mana shu holatga keladi. Eng oddiy usuldagi kapshonlarimizdan biri. Yana bir muhim jihati, mana shu joyda oldi o'yindan 12 cm emas, xohlagancha uzunlikda qilib yarim osh shaklini chizib, bemalol kapshonkangizni ham shu uzunlikda qilishingiz mumkin. Navbatdagi variantimiz oldi o'yindisi uch burchak shaklida to ko'krak ostigacha yoki belgacha uzunlikda qilib o'yilgan kiyimlarimiz uchun mo'ljallangan. Mana buning uchun avvaldan andazamizga chizib olgan burchak ochilishimizni kesib olamiz va xuddi mana shu andazamizdan yana foydalanib kapshonkamizni bichishni boshlaymiz. Xuddi avvalgidek yuqoridan kapshonkamizni uzunligini tashlab olib, o'sha qo'yilgan belgiga andazamizni qo'yib bichishni boshlaymiz.
Xohlasangiz bu kapshoningizni kengligini va uzunligini 35 cm qilishingiz mumkin. Bunday holatda bichilganda kapshon svobodni, ya'ni o'zini tashlab turadigan kengroq holdagi varianti bo'lib chiqadi. Mana bu joyi har doimgidek oldi o'yingiz kengligi necha bo'lsa, orqa o'yingiz ham xuddi shuncha bo'ladi va kapshonni mana shu joyi ham o'shancha kenglikda bo'ladi. Xuddi avvalgi variantimizdan foydalanib bichishni boshlaymiz. Navbatdagi variantimiz oldi bir-biriga kenggina qilib o'tkazilgan kiyimlarimiz uchun mo'ljallanadi. Buning uchun avvalgi andazamizdan foydalanib, mana bu chekkadan 8-10 cm bir-biriga o'tkazilish uchun tashlab yuboramiz. Xohlasangiz 12 cm kenglikda qilishingiz mumkin. Bu raqamlar chok haqlari bilan hisoblangan holatda ko'rsatilgan. Har bir qo'ygan nuqtalarimiz bir-biri bilan birlashtirib to'g'ri chiziq tortib olamiz va avvalgi andazamizni mana shu chiziqdan keyin qo'yib, bostirib kesib olishimiz kerak. Ya'ni vaziyatdan foydalanib tushuntirib ketaman. Oldi bir-biriga o'tkazilgan kiyimlarimiz xuddi shunday juda ham oddiy holatda bichiladi. Bittagina farqi oldi tarafdan matoyingizdan 8, 10, 12 cm kenglikda tashlab olishingiz kerak. Shu joyda farqi bor xolos. Mana endi kesib olgan andazamizdan xuddi avvalgi andazalarimizdan foydalanganimizdek kapshonimizni uzunligi va kengligini 30, 33, 35 yoki 28 cm kenglikda qilib, xuddi avvalgidek qilib bostirib bichib olamiz. Faqat bu variantida e'tibor berishingiz kerak bo'lgan jihati mana kapshonimiz bichiladigan tarafga ham 12 cm chizig'imizni davom ettirib chizib olganmiz. Kapshonimizni kengligini mana shu chiziqdan bu tarafiga qaratib o'lchashimiz kerak. Necha santimetr uzunlikda qilsangiz ham chiziqdan boshlab o'lchashingiz kerak. Mana shu joyda e'tibor bering, andazamizni yelkasidan boshlab, oldi o'yindimizni uchburchak holatda chiqarib olamiz. Buning uchun istagan uzunligingizni qilishingiz mumkin, to belgacha uzunlikda. Xohlasangiz ko'krak ostigacha, xohlasangiz ko'krakdan yuqoriroqda, xohlasangiz belgacha uzunlikda qilishingiz mumkin. Bu uzunlikni 12 cm belgigacha o'lchashingiz kerak. Ya'ni belgacha uzunlikda bo'lsa 12 cm chiziqqacha 40 cm uzunlikda o'lchab olishingiz mumkin. Qolganini burchak shaklida qiyalatib chizib olishingiz kerak bo'ladi.
Mana kapshonkalarimizni bir nechta variantini ko'rib chiqdik. Endi mana shu kapshonlarimizni ozgina modellashtirishni o'rganamiz. Mana agar esingizda bo'lsa, mana bunday variantdagi kapshonkalardan ham kiyimlarimizda ko'rganmiz. Xuddi mana shu variantni qanday chiqarishni o'rganamiz. Buning uchun avval bichib olgan xohlagan kapshoningizni mana bu yuqori qismidan 5-6 sm kenglikda aylantirib kesib chiqishingiz kerak. Bu endi kapshonimizni har ikkala tomoni bilan hisoblaganda 10 sm kenglik hosil bo'ladi va mana bu uzunlikni ham aylantirib o'lchab olishingiz kerak. Bizda 55 sm uzunlik hosil bo'ldi. Endi navbatdagi ishimiz mana shu kapshonkamizni oldindan kesib olgan 5 sm'imizni o'rniga qo'yadigan mana bu qismimizni bichib olishga. Men avvaldan bichib oldim. 5 sm'ni 2 ga ko'paytirib 10 sm, 2 sm chok haqi bilan 12 sm kenglikda qilib bichdim. Uzunligimiz esa 55 sm uzunlikda. Endi mana shu bo'lakni kapshonkamizni mana shu joyga aylantirib tikishimiz kerak. Ikkinchi tomonini esa kapshonkamizni ikkinchi tomoniga tikishimiz kerak. Juda ham chiroyli variantlardan biri. Navbatdagi variantimiz kiyimlarimizga alohida tugma yordamida yoki zamok yordamida qo'shib tikiladigan kapshonkamizni bichilishiga. Bu variantimiz avvalgi kapshonlarimizdan foydalanib, mana shu qiyalik bo'yicha to'g'ri chiziq tortib kesib olamiz va mana shu kesib olingan kapshonkamizni ichki tomonidan, agar tugmali qilsangiz, bir nechta joyiga petelka ochishingiz kerak, agar zamokli bo'lishini xohlasangiz Samokni bir tarafini shu kapshonkaga, ikkinchi tarafini esa kiyimingizning asos qismiga qo'shib tikishingiz kerak bo'ladi. Bu variantdagi kapshonkalarimizni ko'pincha kurtkalarimizga qo'llanishimiz mumkin zamokli holatida yoki asenniy odejdalarimizga mana shunday qilib tugma holatida foydalanib ishlatishimiz mumkin. Kanalimizni e'tibor bilan, mehr bilan ko'rsatayotgan kuzatuvchilarimiz, bugungi videoroligimiz ham nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, foydali bo'ldi. Kelasi videoroliklarda yana qanday fasonlarni bichilishini xohlaysiz, kommentariyada yozib qoldiring, fikrlaringizni bildiring, like bosishni unutmang.